Bugungi yulduzimiz Shohruxxonni davraga taklif qilamiz. Qarsa chalmasanglar Shohruxxon chiqmayman deb ketdi. Shohruxxonni sahnaga chiqishlardan oldin yana bir bor bugungi tashkilotchilarimiz Sadiyan Istoyeva, Asya Burdeslarga rahmatnomamizni aytamiz. Va Star Entertainment, marhamat, Shohruxxon! Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. To'g'risini aytsam, ozgina hayajondaman, chunki birinchi marta Amerikada konsert berish nasib qildi. Sizlar bilan ko'rishish nasib qildi. Juda ham hayajondaman. Qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Rahmat kattakon. Agar ruxsat bersanglar, qo'shiqlarimiz siz uchun eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlarimizni tayyorlab kelganmiz. Maylimi? Rahmat. Baxtistan